Hurmatli aziz suhbatdoshim. Nasiyaga olingan baxt yoxud tushkunlikdan chiqish sirlari kitobim asosidagi video treningimni navbatdagi sabog'ini siz azizlarimga taqdim qilaman. Bilasizki, insonlar tushkunlikka tushar ekan ikki holatda tushkunlikka tushishadi. Birinchisi, o'tmishda yashaganlik uchun tushkun ahvolda, ya'ni o'tmishdagi stress holatlarini, og'riqli vaziyatlarni, og'ir zarbalarni unuta olmaydi va bugungi kunga kechagi kundan sakrab o'ta olmaydi. Kechagi kunda yashaydi. Bugun yashayapti. Ammo u kechagi kun xotiralari bilan, kechagi kun xo'rliklari, azoblari ta'sirida, kechagi kundagi bo'lib o'tgan og'riq ta'siridan chiqib keta olmagan holat bo'lganligi uchun ham u kechagi kunda yashaydi. Bu holatda kechagi kunda yashagan depressiyaning belgilari. Aybdorlik, ya'ni o'zini aybdor sezadi. Nimaga men unaqa qildim? Nimaga meni unaqa qilishdi? Qayg'uli xotiralar, kutish, qarg'ash, kechirmaslik, nega deb savol beraverish, o'zini ayblash, baxtsiz his qilish holatlari bo'lsa, bilingki, siz kechagi kundagi orqali xotiralarni, stress voqealarini unutib, ulardan voz kechib bugunga o'ta olmayapsiz. Endi bugun emas, kelajakka o'tib ketib qolib yashaydiganlar ham bor. Ular ertaga baxtli bo'lishni o'ylashadi. Hozir baxtli bo'lishing kerak. Lekin ular hozir uyqurib olay, ish qilib olay, pul topib olay, ertangi shunda baxtli bo'laman deb bugungi kunini butun hammasini kutishga biror narsaga taqdim qiladi, faqat o'zini baxtli qilishga taqdim qilmaydi. Sababki men mashina olsam keyin baxtli yashayman. Ungacha ozgina chidab olay. Ungacha ozgina qiynab olay. Ungacha ozgina uxlamay turay degan holatlar uzoq cho'zilganida. O'sha kutganlari paydo bo'lmasa, ular ham tushkunlikka tushadi. Nima qilish kerak? Kechagi kunda xotirasini unutish kerak. Ertangi kundagi siz kutgan yaxshiliklar kelgunicha bor imkoniyatdan foydalanib baxtli bo'lish to'g'riroqdir. Xotirangizda yashiringan baxtli onlar bor albatta. Gohida o'sha daqiqalarni eslab zavqlanasiz. Faqat qaysi onlarni eslash sizga bog'liq. Taqdiringizda yozilgan sinovli og'ir kunlarni eslash tushkunlikka tushiradi. Eng baxtli onlarni eslab yana shu holat takrorlanishini istash kelajak uchun qilingan yaxshi niyat va o'ziga ishonchdir. Buguningiz bilan yashang. Ertangi to'y qayg'usi bilan yashash qayg'uga qadam qo'yishdir. Bugun nima kerak? Farzandingizni yaxshi o'qitish kerakmi? Demak, o'qitishni o'ylang. Sog'lom va dam olish kerakmi? Demak, dam oling va sog'aying. Qayg'u bilan yashamang. Shunda hammasi a'lo bo'ladi. Insonni harakatlari baxtli qiladi. Kimdir kiyim sotib olib, o'zini baxtli sezadi. Kimdir mashina haydashdan haydashni o'rganib baxt hissini tuyadi. Endi baxtli bo'lishning uzoq yillar davom etuvchi turini o'rganamiz. Kiyim sotib olish bir oy baxt beradi. Mashina bir yil boshqarib ko'nikib qolasiz. Yangi tilni o'rganish har doim ham bu tilda gaplashaversangiz baxt bermaydi. Shuning uchun umr boqiy baxt hissini uyg'otuvchi tuyg'uni qidirish kerak. Har eslaganingizda taningizga jon kiradigan baxtni toping. Bu o'zingizga qiladigan yaxshiligingizdir. O'zingizga qarang. Shu insonni hurmat qiling. Shu inson bugun baxtli bo'lishi uchun nimalar kerakligini his qilib ko'ring. Tuhmat bo'lyaptimi?
siz bilingiz, agar siz haq bo'lsangiz, sizni hech kim yenga olmaydi va baxtli bo'ling. Xo'rlash bo'layaptim. Bilingki, siz xo'rlashga loyiq emas ekansiz, sizni hech kim ruxsat bermasangiz xo'rla olmaydi. Og'ir kunlardan qochib ketib baxtli bo'la olmaydi inson. Shu joyda til topishib, og'riqdan, og'riqli zarbalardan voz kechib baxtli bo'la oladi. O'shanda 12 yoshli qizaloq edim. Uyimizdan daryo oqib o'tardi. Mahallamizning bolalari, hatto kattalari ham suzishga chiqardi. Men esa hech ham suzishga qiziqmasdim. Uyda qolib kitob o'qishni afzal ko'rardim. Ammo bir kuni men ham suzgim kelib daryoga bordim. Cho'kib ketayotgani va meni qutqarishlarini eslayman xolos. Qo'shnimizning o'g'li Muhiddin meni qutqarib qoldi. U mendan 2 yosh kichik bo'lsa-da, ancha pishiqqina ekan. Hamma baqirardi. Men hech narsadan qo'rqmadim. Faqat shu baqirayotganlarning ovozidan qo'rqdim. Hozir ham eslasam, ich-ichimdan shu bolaga yaxshilik tilaganimda o'zimni baxtli sezaman. Shunday irodali inson hayotimda uchragani meni ko'nglimni yorishtirib yuboradi. Balki baxtli onlarni his qilish shudur. Insonni hayotda unutolmaydigan, unga kuch beradigan narsa baxtli qiladi. Insonni o'ziga bo'lgan ishonchi baxtli qiladi. Inson qachonki tushkunlikni xaroba uy, vayron bo'lgan qalb, qaltiragan yurak, pirpiragan va ko'zdan yosh to'kilgan ko'z, jarohatlangan tana, kasallanib yotgan mana shu inson deb his qilsa, endi sog'lom tana, g'ayrat, ishonch, mehnatdan qochmaslik, yengilmaslikni qadriga yeta boshlaydi. G'azabga mehr bilan qarashni o'rganing. Qana qilib g'azablangan odamga, senga seni qiynayman, azob beraman degan odamga mehr bilan qarash mumkin? Qana qilib? Ba'zan ba'zilar duch kelgan odam bilan urushib ketaverishadi. Mashinani o'zi haydaydi-yu, mingta begonani so'kib yuradi. Mana shu odamlarni ichida g'azabi bor deb degan odamlar deb hisoblaymiz. U odamlar xavfli mashina haydashdan, xavfli munosabatga kirishdan, so'kishdan, janjaldan qatmaydigan odamlardir. G'azab insonni yakson qiladi. Hammadan ayb topadi. Hamma joyda uni tanasi ham, ruhiyati ham, mashinasi ham zarbalarga uchraydi. Ularga qarab, ular bilan bir xil bo'lmang. Ularga qarab, sizni ham g'azabingiz qo'zib ketmasin. Shunday bo'lmaslikni o'rganish uchun ularga qarang va to'xting. G'azabdan to'xting. Kim g'azabdan to'xtolmasa, u xafa bo'ladi. Xafa bo'lish nima? Xafa bo'lish bu g'azabni uzoq payt ichiga yutishdir. G'azab tanadagi biror reseptorlar jamlanmasida agressor gormonlar ta'sirida to'planib qoladi. Bu joyda og'riq, kasallik o'choqlari paydo bo'lishi ham g'azab va xafa bo'lishni yo'qotmaydi. G'azab insonni olov kabi ich-ichidan yondira boshlaydi. G'azab xavfli kasalliklar, qandli diabet, nafas yetishmovchiligi, allergiya, teri qichmalari, og'iz og'rishi, tish g'ijirlatish, oshqozon yarasi, yiringli yaralar va saraton ko'rinishida o'tishi mumkin. Nima qilish kerak? Kechiring. Keching g'azabdan. Yoki olib qoling mana shu kasalliklarni ichingizga.
Xafa bo'lgan inson oxir-oqibat tushkunlikka tushadi. Tushkun kayfiyat, umidsizlanish, g'am-g'ussaga cho'mish, qiziqish yo'qolishi, har narsadan ko'ngil to'lmaslik, madorsizlanish, charchoq, kam harakat bo'lib qolish, kayfiyatim umuman yo'q, dedi og'ir tushkunlikka tushgan odam. Dunyo ko'ziga qorong'i ko'rinib ketadi. Og'ir tushkunlikda diqqatni jamlay olmaslik, xotira pasayishi, o'ziga ishonch kamayishi, o'zini ayblash, o'ziga past baho berish, bo'lib o'tgan voqeani o'zga-o'zi gapiraverish. Jim tursa ham qarasangiz gapirinaveradi o'zga-o'zi. Kelajakdan hech bir yaxshilik kutmaslik, umidsizlik, o'zini jazolash, uyqu buzilishi, ishtaha pasayishi, sevgi va sevgini yo'qotgandagi vahima va xavotirli qarorlar. Bu odamlarni suitsidal fikrlar, ya'ni miyasida aylanib yuruvchi mana shu hayot qizig'i qolmadi degan fikrlar ham qiynashi mumkin. Hurmatli aziz suhbatdoshim, birinchi qiladigan ishingiz g'azabingiz bo'lsa, undan voz keching. Kimdan xafa bo'layotgan bo'lsangiz, undan voz keching xafa bo'lishingizda. Siz undan kutdingiz. Tilamchiga o'xshab kutdingiz. Lekin kutganingizga boshqa narsa keldi. Va men sendan shuni kutganmidim? Nimaga ishongandim? Nimaga men seni deya ishongandim deysiz go'yo. Va qachonki xafa bo'lishingizga nuqta qo'yganingizda ana shu kutishlaringizni tilamchidek qorni och ojizligingizni o'rniga kuch keladi. Depressiyadan chiqish kuchi keladi. Birinchi qadam depressiyadan chiqish uchun xafa bo'lgan insonlaringizdan kutishdan to'xting. Ularga qarab g'azablanib, nafratlanib, jirkanib ketishdan to'xting. Ularda siz kutgan narsa yo'q. Va ular aybdor emas. Chunki siz kutyapsiz yo'q narsani ulardan. Depressiyadan chiqish uchun asosiy qonun. Hozir xafa bo'lishdan to'xtashingiz kerak.